beringmi? Mana shunaqa lokatsiya tashlaydi. Ana shunaqa nimalarni shaharning ichida tashlab chiqadi. Qo'lingiz bilan ko'rsating. O'zganiga qarasak, Nima bu? neft. Nechtaga pul tashlagansiz? Lokatsiya mana shu yerda. Lokatsiya? Mana shu yerda. Aha. Respublikamiz miqyosida o'tkazilayotgan xavfsiz va sog'lom yurt keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirlar doirasida Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati va davlat xavfsizlik xizmati xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida giyohvandlik vositalarini zakladka usulida tarqatish va saqlash bilan shug'ullanib kelgan 44 nafar shaxslar qo'lga olindi. Internet tarmog'i orqali sodir etilayotgan narkojinoyatlar sxemalarini aniqlash va bartaraf etish bo'yicha o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida viloyatning Oqdaryo, Samarqand, Pastdarg'om va Nurobod tumanlari hamda Samarqand shahri hududlarida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida Telegram ijtimoiy tarmog'idagi narkodo'kon kanali va maxsus bot yordamida sintetik giyohvandlik vositalarini Samarqand viloyati bo'ylab zakladka usulida tarqatish bilan shug'ullanib kelgan shaxslar qo'lga olindi. Mazkur tezkor tadbir natijasi 21 ta giyomanzilga zakladka usulida yashirilgan 1500 dozaga teng bo'lgan mefedron sintetik giyohvandlik vositalarining aholi orasida tarqalishining oldi olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 6-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Agarda siz ham shubhali shaxslar va ularning faoliyati haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, Telegram ijtimoiy tarmog'idagi Stop Narkobot yoki 66lik kod bilan 223 50 87 raqami orqali xabar berishingizni so'rab qolamiz. Murojaat qilgan fuqarolarning shaxsi sir saqlanishi kafolatlanadi.